Toshkent vaksina va zardoblar ilmiy tadqiqot institutida Xitoy bilan ilmiy innovatsion hamkorlikka bag'ishlangan muhim uchrashuv bo'lib o'tdi. Institutga Xitoydan 2 nafar nufuzli mehmon Yiren va Li Huawan tashrif buyurdi. Delegatsiya avvalo institutning vaksina va zardoblar ishlab chiqarishga oid ma'lumotlar bilan yaqindan tanishdi. Shundan so'ng mehmonlar ilmiy laboratoriyalarga yo'l oldi. Bu yerda ularga mahalliy dorivor o'simliklar, yangi dori formulalari, zamonaviy biotexnologik uskunalar va tajriba jarayonlari namoyish etildi. Olimlar tomonidan tadqiqot usullari, biologik xavfsizlik tizimi va xalqaro standartlarga mos ishlab chiqarish bo'yicha ma'lumotlar berildi. Bu tashrifning asosiy maqsadi Xitoy va O'zbekiston o'rtasida yangi ilmiy tekshirish laboratoriyasini tashkil qilish, dorivor o'simliklar asosida dori vositalarini yaratish, biologik qo'shimchalarni ishlab chiqishdan iboratdir. Uchrashuv yakunida tomonlar hamkorlikni amaliy bosqichga olib chiqish, ilmiy konferensiyalar, qo'shma tadqiqotlar va yangi dori mahsulotlarini yaratish borasida kelishib olishdi. Toshkent vaksina va zardoblar ilmiy tadqiqot instituti bu safar nafaqat ilmiy markaz, balki Xitoy va Markaziy Osiyo o'rtasidagi yangi ilmiy ko'prikka aylandi.